Zulmat egallagan qishloqda Pennywise paydo bo'ldi va u meni nimadan qo'rqishimni bilar edi va u aynan qo'rquvimdan foydalanib meni o'ldirmoqchi bo'ldi. Ko'ramiz, bu Pennywise'ni qo'lidan nimalar kelar ekan. Biz videoni boshladik. Qanaqangidir ochiq joyda paydo bo'ldik va mana atmosfera biroz qo'rqityapti. Bo'lmasam biz o'zimizga boshlang'ich resurslarimizni yig'ib olamiz. Ko'rishinglar mumkin, bolta va кирка yasab oldik. Bu bizga hozirchalik yetib ortib turadi. Omadimiz bor ekanki, oldimizda qo'ylar paydo bo'ldi. Uxlash muammo bo'lmaydi endi bizga. Bilasizlarmi nima? Agar kinosini ko'rgan bo'lsanglar, bu filmda har xil qo'rqinchli mavjudotlar chiqadi. Bu degani endi bizani мир da ham chiqadi degani. What? Cho'chqa hozir man seni ko'ryapman deyapti. Lekin qayerdan ko'ryapti? Или qayerdan yozyapti? Ё-моё! Bu mod вообще mani qo'rqityapti borgan sari. Ya yo'qda shar bor. Shar uchib turibdi, e'tibor beringlar, shar. Qanaqasiga? Demak, bizani biladi qayerdaligimizni. Ehtiyot bo'lib yurishimiz kerak. Ehtiyot bo'lishimiz kerak. Osmonda uchib yuribdi shar. Man tinchgina aylanib yurgandim va bu narsa. Ё-моё, bu yerda житель lar o'lib yotibdi. Qanaqasiga? Bu yerda hali biza qishloq topganimiz yo'q-ku. Ovqatim ham ancha-muncha pishib qoldi va ana endi kutib turishim kerak. O, lekin hozir ketishimiz kerak edi. Kech ham tushyapti-da. Rostdan ham. Ye, boshsiz житель. Ё-моё! Hozir endi keep inventoryni yoqib qo'yishim kerak, chunki biz o'lib ketaveramiz bo'lmasam. Bilasizlarmi nima? Bu joy, what the? Keldi. Kloun keldi, keldi, keldi. Ё-моё, mana turishini qaranglar. Qanaqasiga? Ё-моё! Buni turishini, qo'lida даже shar ushlab olgan. Nima qilmoqchisan? Gapir. Gapir. Men seni ko'ryapman deydi-da, to'g'rimda turibsan chunki. Nima gaping bor? Gapir. Unaqa qarab turma. Ё-моё. You're such a good friend. Yo'q, men yaxshi o'rtoq emasman. Yo'q, menga unaqa gaplarni qilma. Menga unaqa gaplarni qilma. Men unaqa yaxshi o'rtoq emasman. Undan ko'ra o'zingga boshqa o'rtoq top. Men sen bilan o'rtoq bo'lishni ham xohlamayman. Lekin bu nima? What? Such a good friend. Yo'q, ey, oy! Tegma, kelma, kelma, yaqinlashma, yaqinlashma, yaqinlashma. Tegma menga, tegma. Yo'qol! Yo'qol! Kelma oldimga, kelma, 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 kelma. O'ldirib qo'ydi. Iflos! Iflos! Yomon qo'rqinchli ekan. Ikkinchi buni oldiga yaqinlashmayman. Ketdim qishloq qidirishga. Menimcha, qishloq tarafga yaqinlashib qoldim. Da, keldim, keldim. O, yaxshi, qishloq topdim va nihoyat. Ha, endi uxlashim kerak. Qayoqqa qochib turibdi житель? Men uxlay bir pas. Endi вообще odam charchab ketdi bor-ku. Mana bu yerda ham qo'rqitib ezvarishdi. E, zombi ekan, boydan beri aylanib yurgan. Turib tur, shuni uxlaychi. Uxla. Ye! What the heck? O, bular ko'payapti, o'ylamadim-man. Bu yaramas Pennywise har kuni kechqurun keladi. Даже ertalab ham bo'lishi mumkin. Yomon, yo, yomon cho'chityapti. Tinchgina uxlayveraman. Вообще qo'rqityapti. Qoch, yomon shedr ham yoqmayapti. Ertalab ham bo'ldi, lekin bu yaramas hali ham ketmadi. Uni o'ldirmaguncha bizani tinch qo'ymaydi. Nima xohlaysan manda? Nima xohlaysan? Men senga hali tegmadim-ku. Boydan beri urib yotibsan. Yomon, bular yomon ko'payib ketdi bor-ku. Ey, naryoqda o'ynab tur, men bir pas ana qolay. Oh! Oh! O, cho'chib ketdim. E, xudo, bular nima qilyapti? Mana qaranglar, mani anaqa qilib qo'ydi, man qurtlab qo'ydi. Osmonda uchib yuribman, даже nima qilayotganimni bilmayapman. Qanaqasiga bu bunaqa qildi? Даже yo'q, harakat ham qilolmayapman. To'g'risi, shaxtaga tushib chiqmasam bo'lmaydi. Вообще yomon qo'rqityapti. Плюс juda ko'p bo'lib ketyapman. Undan ko'ra алмаз qidirib chiqaman. Ancha muncha pastda bo'lganimdan keyin va nihoyat 33 ta алмаз topdim. O, yana алмаз, yaxshi. Va endi bo'ldi, uyga ketsam ham bo'laveradi. Ketdi. Ani yaramas yana paydo bo'ldi. Eh, ezvarding bor-ku, chiqib keting mashina, yomon ezvardi. Boshqa joyga kirib turib, хотя бы kuchayib olay. Menga yaxshi ideya kelib qoldi. Yaxshi, uni mana shu yoqqa qamab ketaman. Bu yoqqa kir. Bu yoqqa kir, ey, Zaynab, ezvarding. Kir. Kir bu yoqqa. Kir. Bo'ldi, yaxshi, mana bu yerdan yopib qo'yaman, bo'ldi. O'tib ketolmaydi endi. Bo'ldi, ustingdan ham yopaman, bu yerdan ham yopib qo'yaman. Bo'ldi, ana endi o'zim chiqib ketaman. Вообще qaytib chiqolmaysan endi. Vo la'nati, ana endi haqiqiy Pennywise keldi. Oldimizda yuribdi. Yugurishini qaranglar buni. Вообще tez yuguryapti bor-ku. Ey, yugurma! Ey, yugurma! Yo'qmi, yugurib yuribdi. Menimcha, mana shu yoqqa uyimni qurganim yaxshi, chunki bu joy rosa ham ochiq ekan va tabiat qo'yni juda ham zo'r ko'rinar ekan. Bilasizlarmi nima? Bu yaramas meni yomon cho'chityapti. Mana buni yurishini qaranglar, nima qilib yuribdi bu yerda? Qop-qora narsa. Ey, uchib ketyapti. Tushib kelishini qaranglar, nima bu? O'nimi? Yoki o'nini ichiga kirgan narsamikin? Yo'qmi, basharani qaranglar, ikkita ko'z. Eh, ey, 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 tegma, tegma menga, tegma, yaqinlashma. Yaqinlashma, yaqinlashma, yaqinlashma. Ya, bu ham o'ldirib qo'yarkan. Adashmasam, mana shunaqa taxta qo'yganim yaxshi deb o'yladim va mana shunaqa taxtalardan o'rnatib chiqdim polga. Va tepaga chiqib olamiz va adashmasam, mana shu tepadan bir chiroyliroq uy qurishimiz kerak, ya'ni tom va tomini juda ham chiroyli bitkazishimiz kerak. Tomiga adashmasam unchalik ko'p resurs ketmaydi deb o'ylayman va ana endi resurslarimizni sekin joylashtirib chiqqan. Qani 1 2 3 4 5 va. What the? Bunga nima bu? Va! Ah! Oh! Nima bu? Ё-моё, yomon cho'chitib. Qanaqa paydo bo'ldi bu yerda? O, onasi. Cho'chib ketdim. Va nihoyat endi tomini bitqizaman. Va lekin yomon cho'chitib yubordi boyagi ayol. Bilmayman, bunaqangi jumpscarelarni qanaqa yaratishadi. Rostdan ham lekin yomon cho'chib ketdim. Endi yon tarafiga ham xuddi shunaqa o'rnatib chiqsam va ko'tarsam bo'ldi. Va lekin o'rmonni ko'rishinglar mumkin. Judayam qorong'ulik o'rab oldi, ya'ni egallab oldi. Qanaqasiga bunaqa bo'lishi mumkin bilmayman, lekin men uyimni oxirigacha bitkazib qo'yishim kerak. Va mana va nihoyat tepasini ham qurdim va tugab qolyapti va mana oxiri va mana va nihoyat yakunladim. Sirli so'z master, video zo'r bo'pti. Va nihoyat uyimni yakunladim va endi nima buzyapti mani uyimni? Va nima bu? Nima bu? Nima bu? Ё-моё, nima bu? O, spider. O, kallasini qaranglar buni. O'nni kallasi qo'yib qo'yilgan ekan. Ehtiyot bo'lish kerak, bu endi uylarni buzaverar ekan, вообще farqi yo'q ekan. Va bu tarafga забор o'rnatib qo'yamiz va bu забор ancha-muncha yaxshi turadi. Menimcha yasab bo'ldim. E, nima qilyapti bu yerda? Ha, voy, voy, o'ldir, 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 o'ldir. O'ldir, o'ldirib qo'ydi. E, yaramas. Cho'chityapti boydan beri. Nima qilyapti o'zi bu? Ё-моё. Namuncha cho'chitaveradi bular. Manimcha endi uxlasam bo'ladi. Xo'sh, turay joyimdan. Nima qilsam o'zi bu yerda? E, yana sallami? Yana uchala o'yinmi? E, xudo. Bu o'zi haqiqiy masala-yu. Nima qilasanlar qo'rqitib? Va ana endi uyimizga eshik o'rnatib qo'ysam, ya'ni tepada eshik bo'ladi, lekin nimani ovozi bu? Ha, ovoz yo'q bo'lib qoldi, mayli. Xullas, endi tashqarini ko'rishimiz yanada yaxshilandi va nihoyat bizani uyimiz bitdi. Endi bo'lsa oynalarni hal qilamiz, oynalarni pishirib olamiz. E, nimani ovozi bu? Nima yana? Nima kelyapti? Va, nima bu? Nima bu? Вообще cho'chib ketyapman man bularda. Va, uni o'zi ekan. U yaramas, yomon cho'chityapti. Ey, yo'qol bo'ldi. Boydan beri qo'rqityapsan odamni. O'ynashga bersangchi. Va bizda birinchi qism tugadi. Keyingi qism albatta qiziq bo'lsa, videoga like bosing va kanalga obuna bo'lib qo'ying. 6000 ta bo'lishimiz bilan ikkinchi qism chiqadi. Bye bye.